Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz muxlislar, kulgi muxlislari, san'at muxlislari. Men bitta narsaga hozir qoyil qolib turibmanki, haqiqiy shinavandalar yig'ilgan ekan bugun. Men qoyil qoldim. Haqiqiy shinavanda, haqiqiy san'at muxlislari yig'ilibdi. 10 bo'ldi. Hali hech kim ketgan yo'q. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Mana haqiqiy shinavanda qanaqa bo'ladi. Salomat o'tir 11 gacha bugun, xudo xolisi. 11 gacha shu yerdamiz. Salomat bo'linglar. Ustozimizning ruhlari shod bo'lsin ilohim. Men obdagan birinchi o'sha yomon xabarni hali telefondan jo'natishdi menga. Telefondan jo'natganda men ishonmadim. Chunki bilasizlar, telefon g'ibatxona. Telefondan kelgan xabarlarning 90% yolg'on. Ilohim, shunaqa bo'lsin dedim. Keyin o'sha janazalarga borgandan keyin ham men ishonmadim o'sha telefondagi xabar yolg'on dedim. Chunki telefonda yolg'on ko'p xabar tarqaydi, lekin ba'zi xabarlar rostam bo'lar ekan. Ilohim ruhlari shod bo'lsin. Haqiqatda hozir mana telefon g'ibatxona bo'lib qoldi. Hammaning g'ibatxonasi telefon bo'lib qoldi, to'g'rimi? Palonchi o'lib qoldi. Mana san'atkorlarni gapirishadi-yu, palonchi ajrashib ketibdi, hali turmushga chiqmagan ajrashib ketibdi. Palonchini litsenziyasini olib qo'yibdi, palonchi to'yga borgan ekan urushibdi. Eng yomon gap mana shu o'libdi degan gap yomonda. Ko'p san'atkorlar shunaqa o'libdi degan gap ko'p tarqaydi, e'tibor berganmisizlar? Ba'zi san'atkorlar 3-4 marta o'ldi. Hali ham yuribdi, mana bor-da shunaqali telefonda gap tarqagan. Men o'zim guvohi bo'lganim, abet paytda bitta joyga to'yga borsam bir san'atkor, taniqli san'atkor, o'zi vodiylik san'atkor, kimligini aytmayman, xafa bo'lib o'tiribdi. Men aytdim, "Men xafa bo'lyapsiz" desam, "Ko'rmaysizmi, avaz oxim, butun internetda meni o'ldi deb gap tarqatib yuborishibdi" deydi. Men aytdim, "Taniqli odam bo'lganingizda shunaqa gap tarqaydi" dedim. "Mayli, xafa bo'lmang" desam, "Shunaqa deysizmi, onam ertalabdan 10 marta telefon qildi" deydi. "Ha, tirikman, yaxshiman, ona deb aytmadingizmi" desam, "Aytdim" deydi, "Ishonmayapti, yo'lda kelyapti hozir" deydi. O'sha kuni kechikmay to'yga borsam, angrangan. Bittasi yonimga kelib, "Og'zoxon" deydi. "Ha" desam, "Eshitdingizmi, palon san'atkor o'tib qopti" deydi. O'shani aytyapti. Aytdim, "Ha, eshitdim" dedim. "Sen yo'q, kimdan eshitdingiz" deydi. "Boya o'zidan eshitdim abetda" dedim. "Sen bu ham sodda ekan" "Yo'q, o'zidan eshitgan bo'lsangiz, rost ekanda bo'lmasa aka" deydi. Haqiqatda bu telefon g'ibatxonada, bu g'ibatxona. Keyin mehr oqibat yo'q bo'lib ketdi, telefon chiqib, e'tibor beryapsizlar, mehr oqibat yo'q bo'lib ketdi. Mana oldin uyingizga kelib to'yga aytardi, qo'lingizga taklifnoma berardi. Ha? Eng yaqin do'stim, bitta mahalla turamiz, 3-ta uy narida turadi mendan. To'yga taklifnomani Telegramdan tashib yubordi. Ana oqibat. Mana ham bopladim. 100 dollarni rasmga oldimda Telegramdan tashib yubordim mana. Bu nima deb yozibdi? To'yana deb yozdim. To'yanani qo'lga bermaydimi deb yozibdi. Taklifnomani qo'lga bersang, to'yanani qo'lingga olasan dedim. 3 minutdan keyin chiqsam, zvonyo chalyapti. O'rtoq, ko'nim bo'lmadi, keldim deydi. Bu bilaman nima ko'nim bo'lmaganini. Er xotinlar urushtirib qo'yapti bu telefon. Er xotin choy ichib o'tirsa, telefonga SMS kelib qopti. Akamiz sekin telefonni olib, ichki cho'ntagiga yashirib, vandaga kirib, ichkaridan quliplab, shuna SMSni ochsa, Telegramdan shunaqa SMSlar keladi-yu. "Jonim, ikkita yurak. Sizni sog'indim. Ushlab kuch." Er rangi oqarib ketdi, javob yozibdi. "Uydaman, vaziyatga qarab tel qilaman" deb SMS'larni udalit qilib, vandadan chiqsa xotini poylab turgan ekan. "Nima qilyapsiz, vandaga kirib ketib? Sen tushimi yuyapman, nima mumkin emasmi? Menga desa boshingizni yumaysizmi? Nima, men telefonimni olib kirib ketdingiz" debdi. Bor, bor, bor. Endi o'sha o'tkazilgan konsertimizda ustoz dedim, "Keling" dedim, "bir hech konsertga kelmagansiz" deb taklifnoma berdim men. Taklifnomalarni berganimdan keyin ertasi kuni telefon qilib qoldilar. "Hoy ustoz, nima deysiz" desam, "Avaz, men bu qarindoshlar konsertingga tushmoqchi-da, 5-6 ta, yana haligi biletingdan bo'lsa bergin. Men yetdim bularga, avaz oxim, bir tiyin qimmat-u. Manman-u zo'r O'zbekistonda, u bir tiyin qimmat. Bo'lmaydi-yu, arzon qiziqchi-yu" dedim, "lekin ular senga tushmoqchi-da" deb shunaqa hazil qilganlarda. Men aytdim, "Ustoz, hozir endi hamma arzon narsaga uchyapti-yu, o'shaning uchun Xitoy tovar zo'r ketadi" desa, "Aaa, maraz" deb qo'yardi, shunaqa hazil qilib. "Televizor ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsiz, televizorda shoninglar, turk seriali tiqilib ketdi-ya. Turkistan boshqa narsa ko'rmayapti man televizorda, bor-u. Hamma kanalda turkcha serial. Turkcha serial qo'ymagan bitta bolajon kanali qildi. Qolgan hammasida turkcha serial. Mana 8:30 da boshlanadi ana Sultan Sulaymon. Bizni xotin ko'radi mana shuni 8:30. Ko'rgani mayli ko'rsin, u ham odam.
ertasi kuni 11'de qaytarib beradi-yu. Yana ko'rasiz. U ham mayli, yana har yakshanba hammasi bitta qilib qiladi-yu, qo'yadi-yu. U nimasini ko'rar ekan, bu serialni deyman, tavba qildim. Voy, u Sultan Süleyman 4 ta xotini bor ekan. 4 ta. Men xotimdan so'radim, nimasini ko'rasizlar shu ko'p xotinli erkakni dedim. Sizning dadasiz tushunmaysiz-da, bu yerda kundoshlar bir-birini o'ldiradi deydi. Biz o'shani ko'rib mazza qilamiz deydi. U 4 ta xotindan tashqari haramida yana 80 ta qiz bor ekan. Qachon menga dasturmalcha berar ekan, o'tirar ekan ular. Shu yoqqaniga dasturmalcha berar ekan. Dasturmalcha poylab o'tiribdi 80 tasi. Shohdan boshqasi kirmas ekan bu yerga. Kirsa, boshqa erkak kirsa kallasi ketar ekan. Lekin 2 ta erkak bor, pastanni kirib chiqib yurar ekan shu yerga. Bulbul og'a bilan yana Gul og'a degani bor ekan. Ularga mumkin ekan, ularga mumkin ekan. Sababi ularning nomi erkak ekan, xolos. Endi sizlarga yana ham tushuntirib aytsam, tishi yo'q bo'ri ekan-da ular, tishi yo'q bo'ri. Tishi yo'q bo'ri qo'yni yomaydi-ku baribir. To'g'ri. Mana Angrenda ham bor ekan tog'da tishi yo'q bo'rilar. Bor ekan bitta cho'ponlar aytib qoldi. Tishi yo'q bo'ri bor deydi. Qo'ylarga tashlanmaydimi desam, tashlanadi deydi. Nima qilib tashlanib yomaydi-ku desam, yalab-yalab qaytib ketadi deydi. Sultan Süleyman, voy, hamma ko'ryapti hozir. Men ham ko'raman. Ko'raman, teskari qarab o'tirmayman televizorga. Boshqa narsa qo'ymagan ekan, ko'raman-da. Men bitta man emas, hamma erkaklar ko'radi, yo noto'g'rimi? Nima uchun erkaklar shanba yakshanba choyxonaga boradi? O'sha kuni serial yo'q-da. O'shaning uchun borib bekorga borib ular. Yo'q, yana bu yig'laydi shunaqa ayollar bor, yig'laydi. Ana serialdagi ayol eri bilan urushib qolsa piqqillab yig'lab o'tadi. Urushmoqda. O'zini qizi ajrashib ketyapti bu yoqda. O'zini qizi bilan shu serialga yig'layapti. Siz qizi ham bilan oyijon, meni ham turmushim bo'lmaydi shekil. Jim o'tir! Mamani qara eri bilan urushyapti hozir. Mani erini qara birov bilan yurarkan qara. Meni ham erim yurarkan oyijon. Yuratdi, oyog'i bo'lgandan keyin voy. Chidaysan, dadang yugurardi bola, men buni ko'rgim. Bu yig'lab ko'radi. Mana kecha uyga kirsam, xotinim, qaynonam, 4 ta bolam yig'lab o'tirib televizor oldi. Qo'rqib ketdim men. Tishlayman, nimaga yig'labsiz? Tishlayman desam, o'ldi. O'ldirishdi. Ha, kim o'ldi? Qo'rqmayman, mana kim o'ldi desam, Mustafa öldü, Mustafa. Mustafa. Kaynanam, hatınım. O kaynanam bile hatınım bana seyrel yıkla yaptı. Mami iki de bala, bulanı yıkla gene yıkarım yıkla oturttu böyle becere. Korkup gittim, ayım gibi nasıl böldüm bugün de. Hani bir şey de iki tanesi kanla açı yıkla yaptılar. Vallahi bile iş yok, seyrel kuru oturttu. Ben ettim, kim öldürdü bunu desem, otası öldürdü dedi. Ayta otası açınmagan sizlar nima achinasizlar dedim. Bu o'zini otasi o'ldiribdi, u bular yig'layapti qarang. Bu jumaga chiqarishar ekan, ertaga jumami? Sultan Süleyman bugun o'ldirdi. Mana shu serial desa, zar ayollar ha bu bilan shu otib olib ko'radi. Turk serialini ko'rib buzilyapti mana shu yoshlarimiz ham yosh bolalar mana shu turk serial ko'rib soqol qo'yadigan bo'pti. Turklarda choqaloq ham soqol qo'yar ekan, ko'rdinglarmi? Yosh yosh bolalar soqol qo'yib olgan, mana shu papaga soqol qo'yib olgan, papkalarni maktabga ketyapti. Maktab bolasi ham soqol qo'yib olgan. Bobosida buncha soqol yo'q-da. Navarani soqoli boboni oldi osilib turibdi anga bo'lib. Bobo anga o'tiribdi soqolga qarab hayron bo'lib. Qaniga ta'sir qilyapti mana serial. O'zimga ham ta'sir qilyapti. Uyda turcha gapiryapman men. Xotin choy quyar yarim deyapman-da. Bu manki mayli xotinim vabshe serial vabshe bo'lib qoldi hozir. O'zini G'urrem Sulton deb o'ylayapti mani xotinim. Qayerdan bilding deng? Spalniga eshikni taqillatib kiryapti. Sulaymon oldiga shunaqa kirishar ekan u. Spalniga eshikni taqillatib yarim kechasi. Kim ekan bemahalda deyman. Shu chiqsam xotinim.
Ha desem eşiğini açıverin dedi. O Sultan Hanım'la eşiğini açsa kirerken o. Kırdı de ya sen tutsan kılıp eşiğini açıverin dedi. Ha desem çık bitemem dedi. Başkanada televizör kuru otursam kızım kirip Adacan. Ha kızım desem ayım huzur İngiliz'e kirgeni icazet soru yaptılar. Seriya, hakikaten haber tasıl kılıyordu ben Seriya. Selamet buraya. Lekin şu seriyallerdeki ayollardan bizler ayollarımız min çandan artık beraber o şey men hemen degen seriyallerdeki ayollar bizler ayollarımızdan örgense böyle degen tamalları köp sebebi bizler ayollarımız vafa barası diyem erge bugün sadakat diyem parzant terbiyesi diyem bizler Özbek ayolları yetediyen yok. Kireyi bu se ular kelip sizlerini kursun örgensin. Zana ayollarımız gitti yani yok bari bir. Selamet buluyla, kan sile girahmet. Ana bu masa.